ikkita yonma-yon korobka hovli qidirganlar uchun ikkita yonma-yon uyimizni sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimiz Toshkent tumani yangi 16 yillik Bunyodkor mahallasida joylashgan. Orientirimiz MM zapravkadan kirganda bo'ldi. Bu uylarimizni har bittasi 3 sotix 8 ta xonadan iborat korobka holatida. O'ng tomondagi uyimizni 70% ishi bitgan, chap tomondagi uyimizni bo'lsa 80% ishi bitgan. Men sizlarga bugun o'ng tomondagi uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Videoyimiz davomida bo'lsa chap tomondagi uyimizni ham hovlisini qisqacha ko'rsatib o'taman. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfaltdan qilib qo'yilgan. Mana shu mahallamizning o'zida maktab, bog'chalar bor. Ikkala uyimizni ham tashqarisiga bittadan mashina qo'ysangiz bo'ladi. Uylarimizdan tashqarisiga zelenoy zonaga ham joy ajratib ketilgan. Binolarimizda 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan sifatli romla o'rnatilgan. Hozir men sizlarga o'ng tomondagi uyimizni hovlisini ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamiz joylashgan. 2 3 ta mashina bemalol sig'adi. Kirishimiz bilan chap tomonda asosiy binoyimiz joylashgan. Bu binoyimizga 3 ta kirish eshigi bor. Bu yerda asosiy kirish eshigimiz joylashgan. Hovlimizda binolarimiz ikki qismga ajratilgan. Hovlimizning etak qismida bir qavatli, bu yerda bo'lsa asosiy ikki qavatli 3 ta urvilli binoyimiz joylashgan. Tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hovlimizning o'rtasida mana shunaqa chiroyli qilib zelenoy zona qilingan, chiroyli qilib archalar ham ekilgan. Bu yerda bo'lsa hovlimizning sanuzeli joylashgan. Mana shu joyimizdagi letniy kuxnya mo'ljallangan. Juda ham fazli xonadon ko'rib turganingizdek. Bu binoyimizdagi 3 ta kirish eshigi bor. Bu yerdan kirganda prямой oshxonaga kiriladi. Bu yerda eshik bo'ladi. Bu yerdan kirilganda stoloviyaga kiriladi. Hozir men sizlarga asosiy eshigimizdan kirib, binoyimizdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni. Bu yerdan 2-chi qavatga chiqib ketiladi. Bu yerdan bo'lsa podvalga tushiladi. Bu yerda 1-chi qavat uchun общий sanuzelimiz joylashgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonda stoloviyimiz joylashgan, ya'ni ovqatlanib o'tiradigan xonamiz joylashgan. Primoy hovlidan ham bu xonaga kirsa bo'ladi. Bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan, ya'ni ovqat tayyorlaydigan xonamiz joylashgan. Hovlidan primoy bu xonamizga ham kirsa bo'ladi. Binolarimizni tashqi va ichki suvlari bitgan, ko'rib turganingizdek, elektrika, santexnika ishlari ham bitgan. Kirishimiz bilan chap tomonda zal joylashgan. Uyimizda juda ham sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Qavatlarimizning orasiga plita qo'yilgan. Bu xonamizning oynasi, bu xonamizning oynasi ko'chaga qaragan. Hozir men sizlarga 2-chi qavatdagi xonalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetkaga joy ajratilgan. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda koridorimiz joylashgan. 2-chi qavatdagi xonalarimizni ham hammasi razdelni, faqat koridor orqali kiriladi. Chiqishimiz bilan o'ng tomonda zal joylashgan. Bu xonamizni ham oynasi ko'chaga qaragan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spaniyamiz joylashgan. Bu xonamizdan o'zini bu yerda garderobi va sanuzeli ham bor. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan to'rimizda bo'lsa ikkinchi qavat uchun общий sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa детская спальнямиз joylashgan. Bu yerda ham детская спальнямиз joylashgan. Bu uylarimiz kelishilgan holda 100% ham bitkazib beriladi.
Hozir men sizlarga mana shu binoimizni podval qismini ham ko'rsatib o'taman. Podvalga hozir yetib o'tganimda mana shu joydan tushiladi. Bu yerda podvalimizni joylashgan ikkita xonaga ajratilgan. Bu ikkita xonamiz ham jiloyga mo'ljallangan. Bitta xonamizdan bo'lsa, kichkina xonaga o'tib ketsa bo'ladi. Bu xonamiz katelniga mo'ljallangan. Podvalga tushishimiz bilan o'ng tomonda ham bitta xonamiz joylashgan. Dam olish xonalari kinoteatr, bilard zona yoki PlayStation zonaga o'zingizlar ajratib olsangizlar bo'ladi. Hozir endi men sizlarga hovlimizning etak qismiga tushgan binoimizni ham ko'rsatib o'taman. Uyumuzda katta oilaga mo'ljallangan bemalol ikkita oila ham yashasa bo'ladi. Bu binoimizga kirishimiz bilan bu yerda zal joylashgan. Kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan o'zini sanuzeli bilan birga. Hozir endi men sizlarga ikkinchi, ya'ni 80% ishi bitgan hovlimizni, hovlisini qisqacha ko'rsatib o'taman. Hozir aytib o'tganimdek, bu chap tomondagi uyimizni 80% ishi bitgan. Uylarimizni ko'rib turganingizdek zerkanli tushgan. Faqat bu uyimizni to'pli pollari, sanuzeldagi kafellari, patolog qismidagi gipsokarton montaj ishlari bitgan. Hovlimizda ham letniy kuxnyamiz deyarli bitgan. Bu uyimizda ham kelishilgan holda 100% bitqazib beriladi. Bu uylarimizni yana bitta qo'shimcha foydali jihati, bu uylarimiz tupik ko'chada joylashgan. Yangi 16 yillik Bunyodkor mahallasidan ikkita yonma-yon korobka hovli qidirayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.